Assalamu alaikum, kanalimizga xush kelibsiz. O'zbekiston prima donnasi Yulduz Usmonovaning Instagram sahifasi kuzatuvchilari 1 milliontaga yetdi. Bu haqda Yulduz Ibragimovna Usmonova Instagram sahifasi orqali xabar berildi. Yulduz Usmonovaning Instagram sahifasi galochkaga, ya'ni belgiga ega bo'lganiga ancha bo'lgan. Yulduz Usmonovaning ushbu Instagram sahifasini kimdir boshqaradi, lekin asli hisoblanadi. Boshqa Yulduz Usmonova nomidan ochib olingan Instagram sahifalari qalbaki hisoblanadi deb Yulduz Usmonova o'zining bergan intervyusida aytib o'tgan. Biz ham kanalimiz nomidan Yulduz Usmonovani chin qalbimizdan tabriklaymiz. Kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.